Mashinangizni sotmoqchimisiz, lekin bozorga olib chiqish niyatingiz yo'q, bozorda sarson bo'lib yurish niyatingiz yo'qmi? Bizga murojaat qiling. Siz mashinangizni Guliston shahrimi, tumanmi, istalgan joyga borib reklama qilib beramiz o'rtoqlar. Mutlaqo tekinga o'rtoqlar. Ketdik. Ma'lumotga keladigan bo'lsak, Epkamiz 2011-yil 2-paysa lyuklari bor. Faqatgina mana shu joyli kraskasi bor deyapti akamiz. Qolgan joyi naqdini holati turibdi. Salonlarga e'tibor beramiz, mexanika. O'rindiqlarga alohida e'tibor bering, ko'jalardan tiniq qo'ygan akamiz, ko'rishingiz mumkin, holati ideal. Sizlarga mana shunaqangi ideal holatdagi avtomobillarda tanishtirishda davom etamiz o'rtoqlar. Ko'rishingiz mumkin, orqa tomonlarini ko'rsatib qo'ying akamiz. Gaz ballonlari o'rnatilgan o'rtoqlar, metan gazlari bilan taqdim etiladi. Holati ideal, narxi ham zo'r chiqqan. Orqani ochaveramiz aka. O'rtoqlar ko'rishingiz mumkin, metan gaz ballonlari o'rnatib qo'yilgan, narxi ham shkala chiqyapti o'rtoqlar. Narxini hozir aytib o'tamiz. Qani, aylanib ko'raylik bu avtomobilimizni sizlar uchun taqdim etamiz. Ballonlar o'rtacha holatda ko'rishingiz mumkin. Bo'ladi, Epkaga zo'r holatda. Demak, akamiz narxi keladigan bo'lsak 6,5 deyapti. Joyida avtosavdo orqali sizlarning 6200 larga qilib beraman deyapti o'rtoqlar. Telefon nomerlarini qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Avtomobilingizni sotmoqchimisiz? Bizga murojaat qiling. Joyida avtosavdo doimgidek sizlar uchun xizmatda.